Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana tayyor bo'lgan pritsepimiz egalariga topshirdik. Egalari videoga tushishni xohlamadilar. O'zlarimizning Xorazm viloyati Hazorasp tumani Karvak qishlog'ina berdik. Yine ko'rishlaringiz mumkin. Bemalol tok montajlarni qilib berdik. 15lik kobalt diskalarda qilib berdik. Lasetti balon, ramalari shuviller. Traktorning pritsepini risolidan qo'yilgan baquvvat etib. Mana shu yine qordan xizmat qilib turibmiz xalqqa yine. Yine keldilar. Parkoplarini ustanovka qilib berdik yine. Parkoplarni shuvillерdan baquvvat etib ustanovka qilib yine. Baquvvat qilib shuvillерdan qilib berdik yine. 1 tonna 600lik qalin zamoqlari bilan qildik. Tok montajlari ichida. Yine mashina nomerlari. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Like bosgan insonlari qo'li dard ko'rmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.